xitoy dunyoning qolgan qismiga qanday ta'sir ko'rsatmoqchi buning uchun xitoyning yirik loyihasi bor nomi ham bir kamar bir yo'l tashabbusi natijada xitoyning qo'li bir yuz ellikka yaqin davlatga yetib boradi gap ikki yarim mingdan ziyod infratuzilma va energiya loyihasini qamragan o'ta ulkan tashabbus haqida ketmoqda loyiha uchun ilhom va nom miloddan avvalgi davrlarga borib taqaluvchi tarixiy buyuk ipak yo'lidan olingan kamar loyiha doirasida o'tadigan avtomobil va temir yo'llarini yo'l esa dengiz yo'llarini ifodalaydi xitoy dengiz yo'llariga muqobil ravishda ko'rayotgan quruqlikdagi yo'li markaziy osiyoni ham chetlab o'tmaydi hozircha xitoyni markaziy osiyo orqali yevropa bilan bog'lashda xizmat qilayotgan qozog'iston orqali o'tgan temir yo'l tizimi yoniga o'zbekiston va afg'oniston ham qo'shilishni reja qilgan rossiya ukrainaga bostirib kirib g'arb tomonidan exotalanib qo'yilgach rasmiy pekin shu vaqtgacha ro'yxoshlik bermay kelayotgan qirg'iziston orqali o'zbekistonga o'tuvchi temir yo'l loyihasiga oq fotiha berdi ushbu temir yo'l xitoyni qirg'iziston o'zbekiston turkmaniston eron va turkiya orqali yevropa bilan bog'lashi reja qilingan qirg'iziston orqali yangi temir yo'l qurish to'rt yarim milliard dollardan oshiqroqqa tushishi ma'lum bo'ldi tomonlar hozircha ushbu yo'l qurilishi borasida yuzaga kelgan moliyaviy muammolar qarshisida qolgan o'zbekiston tomoni ushbu yo'l foydalanishga topshirilsa nafaqat sharq va g'arb o'rtasida tashilayotgan mahsulotlardan foyda ko'rishni ko'zlayapti balki xitoy yevropaga yetkazib berishda yo'l va tan narxi arzonga tushishi uchun o'zbekistonga ham sarmoya kiritib zavod va fabrikalar ochishiga hamda shu yerda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishiga umid qilmoqda xitoy bir kamar bir yo'l loyihasi doirasida faqat yo'l qurish bilan cheklanib qolmayapti albatta elektr energiya stansiyalari va madanli konlarni o'zlashtirish ushbu tashabbusning bir parchasi sifatida ko'rilmoqda tashabbusni o'n yil avval xitoy davlat rahbari shi jinpin boshlagan shu vaqtgacha unga bir trillion dollardan ortiq mablag' sarflandi sarflandi deganda xitoy ushbu loyihadagi davlatlarga sarmoya kiritish evaziga mablag'ni qarzga berdi ayrim mamlakatlar ushbu qarzni to'lashga qiynalmoqda bu xitoyga ham siyosiy hamda iqtisodiy ustunlik beradi